Zo'r məğlubiyət. ئاپتورى Zbigniew Brzezinski. 20-ci əsrdəki kommunizmның güllenişi və halakiti. 6-cı bab parçalanışның 10 çoğ səbəbi. 2. Siyasi demokratiyaləşdiriş. Asosiy jihatdan texnicha stalinizmlik siyosiy tuzilma sharoitida turayotganda jamiyatning moddiy ehtiyojini qondirishni texmi ta'kidlaydigan o'zini tangshash tarkiblarini qurib chiqqili, markazlik kontrol qilish tarkiblari oz iqtisodiy tuzilma barpo qilg'ili bo'lmasa, o'xshashla haqiqiy yangilik yaratishga texmi ahamiyat beradigan jamiyat barpo qilg'i bo'lmaydi. Sotsializmning siyosiy tuzilmasi jamiyatning umumiy tuzilmasining ilgari surish davomida shakllangan bo'lib, aniqla hozirgi islohot bilan moslashmaydi. iqtisodiy va ijtimoiy sohalarda ahamiyati texmi cho'nqur bo'lgan islohotning qizg'in umidlari bilan hargiz sig'isholmaydi. Bu dal 1988 yilning o'ttirlaridagi partiyaning alayda vakillar yig'inining siyosiy islohot qilishga jiddiy ehtiyojli ekanligini to'nib yetishning sababi edi. Şuna siyasi münazirlərinin yadrosi tövəndəki mühim məsələlərni öz içigə aldı. Gorbachev demokratiyaləşdiriş degan sözünü işlətkəndə onun həqiqi məqsədi nəmə? Demokratiyaləşdiriş musabisi tövəndən yuqurğıca qançılıq dərəcədə həqiqi siyasi stixiyalik səvir qılalaydı. Darvaqa, agar demokratiyalashtirish faqat yuqoridan tövanga tashabbuskorlik bilan ko'rsatilgan himmat bo'lsa, hamda bu himmat amaliyotda qanchalik sexiylik bilan bo'lishdan qat'iy nazar haqiqiy ma'nodagi demokratiyalashish bo'la olamdi? Bundaq bo'lganda, bu qitimqi siyosiy dialogdagi ikki markaziy masala hozirgi siyosiy rahbarlar qo'zg'agan tuzilma islohotining usuli va doirasi bilan munosabatli bo'lib qolmasdan, yana hukumatda hozir qaytadan bosh ko'tarib chiqayotgan, ya'ni Stalin vayron qilgan siyosiy turmush mustaqilligi talabi bilan sig'ishish darajasi bilanmi munosabatlik. Haqiqiy demokratiyani texmi ko'plab yo'lga qo'yish, talab qilishdek fikr iqimi Sovet ittifoqi jamiyatida tarqalishga boshladi. Bu nuqta Sovet matbuotlarida e'lon qilingan ba'zi o'qirmanlarning xatlarida aks etadi. Masalan, 1988 yil 5 oyning 14 kuni nashrdan chiqqan xabarlar gazetida e'lon qilingan xatda Ataqdiki Sovet ittifoqi parlamenti, ya'ni eng oliy Sovetning faoliyatlarini tanqidladi. Hamma kishi birdak bilet tashlab, birdak ma'qullikdan o'tkazadigan hodisa boshqa hech qanday davlatda qat'iy mavjud emas deb og'rindi. Xatda yana og'rinib, bizning qonun turg'izadigan organimiz qonun tasdiqlaydiganға aylanib qaldi, faqatla ko'rsatma bo'yicha ish bajardi xolos degan. Boshqa o'qirmanlar yana partiya tashkili qo'zg'agan munozirlarni o'lik hamda vakilligi kamchil deb tanqid qildi. Yuqorqilarning hammasi hokimiyat yurgizayotgan huquqdorlarga nisbatan kishini bezor qiladigan qiyin masala. Chunki ular uzundan buyon davlatning siyosiy turmushini umumyuzlik kontrol qilib odatlanib qolgan. O'zimchilikka mos keladigan marksizm, leninizmning qarshi faqat marksizm, leninizmlar tarixiy haqiqatning g'aznisi va siyosiy aql farosatning birdan-bir bo'liq ekan. Bundaq ideyaga mos bo'lgan huquqdorlarga nisbatan aytganda, yuqoridan tövanga bo'lgan cheklik demokratiyalashtirish-mo chekinishdan derak beradigan bo'lib, savr qilishga bo'lmaydi. Ammo oshkorlashning amaliy oqibati cho'qim partiyaning
ommaviy media va adabiyot sohasiga bo'lgan siyosiy kontrolligi va tekshirib tasdiqlashini ojizlashtirdi. Ondan ideologiyaning ko'p xillashishiga tutishadigan eshikni ochadi. Qonun tuzilmini yenim ilgirlab ta'kidlash, yoshirin holda KGB'ning o'z beshimchi huquqini chekladi hamda aksicha yana siyosiy tahdid soladigan kuchni ojizlatdi. Xalq ommasining yerlik hukumat nomrodlarini ko'zitish tartibiga keng ko'lamda qatnashish, ya'ni nomrodlarning saylam raqobatiga haqiqiy qatnashishiga ruxsat qilinishini o'z ichiga oladi. To'g'risidagi munozirlar yerlik va rayonlik partkomlarning siyosiy kontrolligini cho'qim ojizlashtirdi. Шуңа hozir siyosiy holatdan manfaatdor bo'lgan kishilar ba'zi taklif fikrlarni qabul qilishning ta'sirligini his qilishning hayron qolg'uchiligi yo'q. 1987 yılı 11 ayının 16 günü partiyanın zuvani bo'lgan haqiqat gazetida bürokrat qatlamidagi nurg'un kishilarning ko'z qarashlari e'lon qilindi. Gazetda bir qism odamlar partiya organini saylamga qatnashadigan rahbarlar faoliyatining sirtiga chiqarib etishga urinayotidi deb aybladi. Demokratiyaga cho'qinadigan kishilarni bir uchum qaram kuchlar deb so'kdi. Mazkur gazet qaratmaliq holda o'qirmanlarni askartib, partiya yanala hokimiyat yurgizayotgan partiya, hokimiyat yurgizguchi partiya bo'lish sifati bilan yerlik yoki davlat xizmatchilarining saylamga qatnashish tartibiga qarta davomliq bevosita kontrol qilish huquqi bor dedi. Ayni chog'dagi KGB'ning rahbari Viktor Chebrikov siyosiy byuroning hay'ati anglashlarga qaraganda yuqori rahbarlik qatlamining demokratiyalashtirishning ruxsat qilingan darajasi to'g'risidagi munozirga bevosita qatnashgan. Ehtimol gazetlarning saqchilarning cherikligi va qonunsiz qilmishlari ko'plab xabar qilishidan bearam bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu xabarlarning hammasini cho'ng ko'lamdagi oshkorlash keltirib chiqargan. 1988 yılı 7 ayının 24 günüdeki Komünist Yaşlar İttifaqı Haqiqat gazetining xabariga asoslanganda 1985 yıldan 1987 yılgacha har xil qonunsiz qilmishlar sabablik, ya'ni saxta dilo o'ydirib chiqarish, til biriktirib, cheriklashish qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Tüpaylidan xizmatidan qoldirilgan saqchi amaldorlari 40 mingdan oshgan. 1988 yılı 1 ayının 20 günü Moskva radio stansiyasi mundaq bir diloni anglatdi. Cheriklashib ketgan bir nafar ittifoqdosh Cumhuriyet amaldori o'ylamagan yerdan bir qism kishilarning yordamiga erishgan. O'zining yer osti maxfiy turmasini yasab, o'ziga qarshi turganlarni turmaga qamagan. Bu xabarlar bilan Sovet ittifoqi qonun jurnal o'ttirg'i qo'ygan, qonunsiz qilmishda bo'lgan saqchilarni qonun kuchi orqali cheklash talabi qo'shilib, saqchi organlarining huquqiga zo'r ziyon soldi va ojizlatdi. Aniqki, bu nihoyat og'ir yoshirin siyosiy oqibat keltirdi. Shunga 1987 yılı 9 ayının 11 günü Chebrikov Sovet ittifoqi maxfiy saqchi organining qurg'uvchisi, eng dastlabki Sovet terrorizmni yurgizguchi Felix Dzержинскийni xotirlash fursatidan foydalanib, oshkora so'zlab, texim qattiq rioya qiladigan sotsializmlik qonun tuzumi, sotsializmlik qonunchilik prinsipining mohiyatini cheklaydigan va siqib chiqaradigan bahona bo'lmasligi kerak dedi. Uning tushuntirishiga asoslanganda, sotsializmlik qonunchilik prinsipining mohiyati mutlaq bo'ysunish ekan. Bu nuqtani texmi oydinlashtirish uchun u tövəndəki ogohlantirishni berdi. Bir qism odamlarimizning qarashlari va ideyasi chetdan kelgan. Hatto sotsializmga oshkor dushmanlik bilan qaraydi.
ularning ichida ba'zilari hukumatga qarshi, sotsializmga qarshi harakatlarni boshladi. Yana bir qismlari shaxsiy manfaatni ko'zlab, quturatqu xarakterlik gap so'zlar orqali g'arb aksiyatchi guruhlarga setilib, siyosiy dasmoyiga erishishning ko'ydi bo'lyotidi. Davlatimizning har qaysi qatlamlaridagi xalq kapitalizmning alayda bo'limlarining diqqat obyekti. Shunga bizning düşmanlarımız türlük hiyli mikirlər bilan san'at sohasidagi vakillar, shaxslarni sahnaga chiqarib, ular orqali davlatimizning hamma ishidan qusur chiqarib, ig'vo tarqitib, quturtib, hammani inkor qilib, bizning jamiyat taraqqiyotimizning ma'lum bosqichlarini xunuklashtirib, sotsializmlik madaniyatning asosiy nishoni bo'lgan emgakchilarni madhiyalashdan voz kechmoqchi. Onun ogohlantirishi intayin ochiq edi. Sovet ittifoqi maxfiy saqchilari kativishining qarashicha, texmi ko'p oshkorlik va qonun tuzumni kuchaytirishni talab qilish chet el dushman kuchlarining siyosiy ig'vogarchiligi edi. Shunga yanala an'anaviy sotsializmlik hushyorlikni saqlash kerak. Hech bo'lmaganda Sovet ittifoqi saqchi organiga nisbatan aytganda hushyorlikni saqlash kam bo'lsa bo'lmaydi. Chunki yuqoridan tovangacha demokratiyalashtirishni yo'lga qo'yish haqidagi gap so'zlar tovanning stixiyalik demokratiyalashishni ilgari surdi. Bu xildagi demokratiyalashish markazning markazlik kontrolligiga uchramagan edi. Tövənning demokratiyalashtirish talabidagi kishining eng diqqatini tortadigan belgisi nurg'un berasmiy stixiyalik tashkilotlar yomg'irdan keyingi bambuk notisidek tezlikda tashkillanib, ya alayda kasblarni kuchining boricha taraqqiy qildirdi, ya har xil real masalalarni munozir qildi. Bu tashkilotlarning barliq kelishi jamiyatning aktivligi faqat partiyadan keladi deydigan partiyaning kontrolligiga uchraydi degan an'anaviy qarashlarga xiris qildi. Shundaqla eng oxirgi ismi jismiga loyiq o'zini o'z boshqaradigan qatnashishda yangi boshlanishdan belgi berib turadi. Albatta faqat boshlanish xolos. Bu orqali kompartiyaning har xil shakldagi tashkillik, ijtimoiy va siyosiy faoliyatlardagi monopollik o'rniga xiris qildi. Haqiqat gazetining 1987 2 ayning 1 kunidagi xabariga qaraganda, butkul Sovet ittifoqida taxminan 30 ming berasmiy tashkilot borliqqa kelgan. Bu tashkilotlarni hukumat qurmagan, hatto ba'zilarini hukumat tasdiqlamagan. Bu tashkilotlarning paydo bo'lishi jamiyatning turli masalalarga, ya'ni ekologiyalik tangpungliq, shahar qurilishi, ijtimoiy aloqa faoliyati, yoshlar muzika atirti, tarixiy va diniy yodgorliklarni asrashdan tortib, siyosiy sazgurlikka nisbatan kuchlik masalalargacha, masalan, tarixiy masalalarni talash-tortish qilish, qonunchilik, falsafa, milliy til, diniy faoliyat, tarixdagi siyosiy qo'lga ilishga oid masalalarni hamda shundaqla siyosiy ideologiya sohadagi o'xshamagan siyosiy qarashlarga qaytirgan inkos edi. Bu tashkilotlar asosligi Moskva, Leningrad va Sovet ittifoqdosh jumhuriyatlarining poytaxtiga joylashgan bo'lib, ammo o'ttir kichik shaharlarda Gerçi şu joylarda tabiiyla qattiq siyosiy kontrolliq yurgizilsimi, jamiyatning tabiiy taraqqiyot ahvolining paydo bo'lishga boshlaganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Hokimiyat yurgizayotgan partiya bu xildagi yangi ishlarga ikki pisliq inkos qaytirdi. Gorbachevning islohot ideyasini, ya'ni Gorbachevning tövəndən kelgan ijtimoiy besimni mayliga qo'yib o'tish to'g'risidagi yo'l yo'riqini o'z ichiga oladi. Kuchining boricha ilgari surgan kishilar hamisha aktiv, hatto qo'llash pozitsiyasida bo'ldi.
Шуңа 1988 yılı 2 ayının 13 günü Moskva radyo stansının en mühim programımızda Sovet İttifakı'nın dağlıq obzorçisi bu teşkilatlarını Sovet İttifakı turmuşideki demokratiyaleştirişinin ispatı. Brezhnev davridagi kishini tunjuqtirdigan qashshoq holatga qaytarilgan tabiiy inkas deb qardi. Məxsus Sovet yaşlarına qartılgan partiyanın organ zuvani bo'lgan Kommunistik Yaşlar Haqiqat gazeti 1987 yılı 12 ayının 11 günüdeki sanıda hatta texmi güçlük qo'llashni ifoda qildi. Mazkur gazet konkret sonliq ma'lumotlar tahlili orqali bu ijobiy faoliyatlarning asosiy jihatdan ijobiy ekanligini, sovet turmushini yaxshilashga foydali ekanligini, bir avlod yoshlarning hukumat monopolligidagi tashkilot Kommunistik Yaşlar ittifoqining taraqqiyot davomidagi cheriklashishi va buyukrotlashishga qaytirgan aktiv inkas ekanligini ko'rsatdi. Gazet ishlatgan ba'zi sonliq ma'lumotlar kishini cho'chitadi. Qisqacha aytganda, bu yangi tashkilot tashkiliy rahbarlik jihatda nisbiy muqim bo'lib, jamiyatdagi har qaysi sohalar ularning faoliyatlariga keng turda qatnashdi. Әмма hokimiyat beshidagi partiya nuqtasidan qaraganda, yangidan paydo bo'lgan beyrasmiy tashkilotlarning hammasi kishini rozi qilishi notayin. Nurg'un tashkilotlar tig' uchini siyosiy sohadagi masalalarga to'g'rilab, siyosiy va ideologiya jihatda xiris qilishga boshladi. Ba'zi tashkilotlar yerim maxfiy jurnallarni ta'sis qilib, insoniy huquq, din va millat masalasida konkret talabini o'ttirib qo'ydi. Bu harakat Leninizmning partiyaning siyosiy jihatda barliq cho'ng medialarni kontrol qilish prinsipi bilan bevosita to'qinishib qoldi. Partiya atalmış demokratik solchilarning siyosiy va ideologiya jihatdagi xirislardan sirt yana millatchi o'ngchilarning xirsig'iga uchirdi. Yangi qurilgan xotirlash jamiyati deb atiladigan oshqun bir tashkilot haqiqiy ma'nodagi Rus tarixini asliga keltirish uchun kurash qiladiganligini aniq bildirdi. Millatchi o'ngchilarning faoliyatlarida avangardlik rolini o'ynadi. Bu tashkilotning yosh a'zolari uchisiga qora mayka kiyib, maydasiga tarixdagi mashhur Kreml sarayining cho'ng sayti belgisini izna qilib taqaydi. Ular namoyish qilib, nutq so'zlab, Rus tarixi, erkin masonchi, ya'ni Yahudi tirildirgichilarining ta'siri tufaylidan, ya'ni bu xil ta'sir marksizmga singib kirdi. Haqiqiy nishonidan adishib ketdi deganni targ'ib qildi. Hükümet ideologiyasining jalb qilish kuchining kunsir ojizlashishiga ergishib, xotirlash jamiyati keng Rus ommasining kunsir avj ilayotgan millatchilik hissiyotiga bevosita mos keldi. Partiyaga nisbatan bu nuqta intayin xatarlikdir. Mundaq vaziyat ostida Gorbachev va Sovet ittifoqi rahbarlari yuksak ijtimoiy aktivlikdan qandaq foydalanib, islohotni ilgari surish bilan birla vaqtda partiyaning unumlik siyosiy kontrolligiga ziyon solishdan saqlanib qolg'ili bo'ladi degan qiyin tanlashga duch keldi. Bu ahvol ulardan ideologiyaning xizmat usuliga qarta ba'zi bir taqshashlarni ilib berishni, siyosiy jihatdimi zo'r murassa qilishni talab qildi. Sovet ittifoqi akademiyasining bir akademiki 1988 yılı 3 ayının 3 günü Haqiqat gazetida maqola e'lon qilib, birinchi masalani bayon qildi. U texi yaqindala biz texicha davlatimizning ijtimoiy, siyosiy va ideologiyasining birligi masalasiga intayin oddiy usul bilan muomala qilib keldik. Kishilar foydaning birligi, hatto birdak bo'lishi, yakka mulkchilik
va ekspluatatsiyaning yo'qilishiga ergishib, o'zligidan paydo bo'ldi. Ammo reallikdagi shaylar intayin murakkab. Manfaat ziddiyati va ixtilofi texi yo'qig'ini yo'q. Sinipi, ijtimoiy kollektivlar, qatlamlar hamda millati va o'ziga xos an'anaga ega jamiyatlarning hammasining o'z oldiga alohida manfaati bor dedi. U amaliyotda dushman bo'lmagan tashkilotlarning siyosiy faoliyatlariga qatnashishni qabul qilayli. Bu normal ish, hatto qarshi ilishga arziydi demoqchi. Gorbachev partiyaning alayda vakillar yig'inida bir hal qilish chorasini o'ttirib qo'ydi. Butkul ommaning siyosiy qatnashishini kuchaytirish, ammo tubki erkin saylovni yo'lga qo'ymaslik edi. U yana quruq nomili bor joylarda Sovet ittifoqining rolini yuqori ko'tarish taklifini berdi. Bundaq joylarda Sovet ittifoqi siyosiy tuzumda nomdili bor Sovet ittifoqidagi har millat xalqiga vakillik qiladigan bo'lib, amaliyotda partiyaning hukmronligi tonini kiyib olgan xolos. U ta'kidlab, agar Sovetni bir chetga qayirib qo'ysak, davlat iqtisod va ijtimoiy tuzilmadagi har qanday masala hal qilinmaydi dedi. U yana yangi bir hukumat organi, ya'ni mamlakatning har qaysi ma'muriy rayonlari va al ichi tashkilotlarning vakillaridan tashkillangan Sovet xalq vakillar qurultiyi qurib chiqish taklifini o'ttirg'a qo'ydi. Qurultay yilda bir navbat yig'in ichib, maxfiy bilet tashlash orqali ikki palataliq parlamentni tashkillab chiqadi. Parlament saylimi orqali Sovetning raisi va raislar kollektivi saylab chiqadi. Raislar kollektivining ish bajarish organi davlatning iqtisod, diplomatiya, siyosati va davlat bexatarligi jihatlarda amaliy huquqqa ega bo'ladi. Shuning bilan birga Gorbachev yana Sovet tuzumida qonunning rolini kuchaytirishni, huquqni qalaymaqon ishlatishni cheklashni ta'kidladi. Gerçi shundaq bo'lsa-mu, sig'dirg'ul bo'ladigan ijtimoiy istixyarlik bilan sig'dirg'ul bo'lmaydigan siyosiy osiylik o'ttirisiga aniq chegir siziqi, qandaq sizish masalasi yanala hal bo'lmadi. Siyosiy osiylikni bakchaklasa, ijtimoiy istixyarlikni tunjuqtirib qo'ydi. Islohot ishlariga ziyonliq. Ijtimoiy istixyarlikka ziyoda keng qo'rsaqlik qilsa, siyosiy osiylikqa ilhom berib, partiyaning huquqni monopol qilishini ziyonga uchirtadi. Shunga umumlashtirib aytganda, demokratiyalashtirish musofasida siyosiy jihatdagi markaziy masala partiyaning o'zining roli masalasi. Davomi bor.